Peki kanal ulaşıp bilmiyim ben de. Suhrap kör değil ama. Bunu mustağzat etedigen Suhrap canlı icra kralını kör değil ama. Mikrofonsuz hoş etedigen böyle var ki story de koyamam. Hem meyle muhlis bugün sizle adışmasam. Yığılası kiri. Yor yorunu iştişi bile. Ben çıkamam o tonalı. O sikini teslam aynısı kızı varlar o sığılıydı. O'zim ham ikkita qizim bor. Rosa yig'layman. Ko'pchilik o'ylarkan, bitta qizlar bor mani. Soliha bitta farzandlar bor deb. Mani 3ta farzandim bor. Katta qizim 16 yoshda. Kimda nima gap ekan? Yozinglar, kimda nima gap o'rtoqlar? Ha, ko'rdik, zo'r aytadilar. Muxlis, muxlis debman. Suhrob, sani muxlislaring ham bor bu yerda. Ko'rdik zo'r etarkanlar o'zim sog' bo'linglar. Travertin bilan sokullaringizni tergan bo'laman. Mayka patan dizmo. Travertin. Travertin qilmadigu sokul sokul qildik. Hasan bo'yganmi? Yo Jizzaxdagi uyganmi? Qat yo domganmi? Qatga? Juda ko'p joylar remont qildik-da oxir paytlar. Endi hovlini endi qilamiz Xudo xolisi. Hali yetib kelmadik travertinga. Chunki ustalarimiz band bo'lib qolishdi. Mana ustalarimiz ham juda san'atni yaxshi ko'radigan ustalar. Mana hovlida ustalarimiz ishladi. Hammasi san'atni yaxshi ko'radigan bolalar. Malika Hasanboyning kelin salomi qo'ying postingizga. Qo'ydimi bugun? Ko'rmadinglarmi? Kechasi bo'lgan kelin salom aytyapsizlarmi? Ana, men postimni ko'rmagansizlar bugun. Qo'ydim, kirib ko'ringlar. 4 minutlikmi, 5 minutlikmi o'zing ham. Katta qizingiz hech ko'rsatmagansiz. Katta qizim kamerani yomon ko'radi. Aka jonim dunyodan yosh o'tganlar, akalar haqida ham qo'shiq qiling. Qo'yganmi, eshitmagan ekansiz. YouTube'ga kirib Malika Ravshanova aka jonim deb yozsangiz. Çıkıp gelirdi. Mani hem akamla 19 yaşlarıydı. Bitti bitti akam bağırdılar. Bittiler. Mani yalnız kaldırıp gittiler. Uşan çün ake canım diyen koşuk etken ben. Hazırım kırgen hizmetimizde şu koşuğu ettim. Allah rahmet kısın akalarımız. Lola Zununova'nın onalarını tebriklegende cüde yaşı küle gendiler. Ustaz attı daha doğru. Suhrob mı? Yaxshi aytadi. Suhrob ham bitta farzandda, o'sha uchun biz jigarday bo'lib ketganmiz. Akelan joylari Firdavs jannatlarida bo'lsin ilohim. İlohim, o'tganlarimiz Alloh rahmat qilsin. Otalarimiz, akalarimiz. Şancun. Aynen. Taniydim ben ya. Akem bu günde. Bana. Ülkelerim var. Lekin bana Hüseyin. Saydullah. Aşağı. Qo'shig'im bu mening onam deb yozibdilar. Bu mening onam xalq qo'shig'i deb mana sizlar osha aytishadi, men baxtli insonman. Dunyoda mana bu raqam kimniki? Bu mening administratorimning nomeri. Husanni. Ko'p bilmaganlar uchun yozing, administrator zatmetka qiling deganga yozib qo'ydim. Bu yerga farqli kelgan. Bu mening onam qo'shig'ini
aytaman, men xalqni bolasiman. Xalqni qiziman. Faxrlanaman. Men millionlab, millionlab ota-onalarim bor deyman, chunki Alloh kimidir olsa, kimidir berar ekanda. Administratoriz kim? Administratorim mi? Juda ko'p odam yaxshi taniydi. Bular menimcha yangi qo'shilganlar. Husan administratorim. Shuning uchun menga xalqni mehrini berib qo'ygan Allohim. Odina o'qishga topshiradi, men qaysi o'qishga topshiradi. Odina hali maktabda o'qiydi-yu. Onani brend kiritdi mana. Turkiyadan primo eshitib yuboradilar bular. Menda rosa foydali odamlar ko'p deb o'tdi. Hamma xalqqa foydasi tegadigan odamlar ko'p o'tdi. Qaysi ko'chalarda ketyapsizlar? Mana Archazor ko'chada ketyapmiz, ko'rdinglarmi? Mana Archazor. Husan, mashinani primo efirda ko'rsatsak bo'ladimi? Salommi? Ha, ko'rib chiqing, keyin aytasiz. Mumkin yo mumkin emas, to'g'rimi? Bir xil to'ylarni biz qo'ya olmaymiz. Hozir so'ringlar. Ruxsat deysa, kelin salon primoyda ko'rsatamiz bo'ladi. Men gapar sizni Marvarit restoranidan ko'rdim. Juda ham samimiy inson ekansiz. Rahmat kattakon. Onamlarni xursand qildingiz. O'sha kuni esingizda bo'lsa, eshikni oldida rasmga tushib oldik. Ha, ismda. Keyingi yil xudo xolis topshiradi. Yo'q, Odina hali 10 sinfda o'qiydi-yu, hali topshirmaydi. 11 bitirsin, keyin oldin yaxshilab tayyorlansin. Hozir til o'rganyapti. Qani kutib turinglar-chi hozir Husan to'xoniga kirib chiqadilar. Mumkin mumkin emasligini bilib chiqadilar. Endi-da Babir to'yi egalarini birog'iz ruxsatini olamiz-a deb biz. O'zimizdan o'zimiz ko'rsatib turmaymiz, o'zimizdan o'zimiz postlarga videolar ham qo'ya olmaymiz, istoriyalarni ham sizlar qanchasini ko'rmaysizlar. Qanchasini qo'ya olmaymiz, qo'yish mumkin emas, joylar bor. Katta qizingizni hozir Husan ko'lib chiqadilar. Keyin assalomu alaykum. Kelin salomga bizga. Va alaykum assalom. Qaysi chiroyli tabriklar. Alikpa. Satris, radnoy, kizmilla javob bervoring. Radnoy deb bo'lib ketgan ukam. Men malol telefon qilib gaplashib ko'ringlar. Oilamiz a'zosi bilan mana bittasi Saydulla, bittasi Husan. Radnoy deb bo'lib ketishgan. Aytibman mana. Bitta akam bor edilar, rahmatli o'tib ketganlar. Men 20 yil bo'ldi akam o'tganlar. 21 yil bo'ldi, 19 yoshlarda o'tib ketganlar. Avariyadan o'tib ketganlar. Avariya emas. Qanaqa? Nima deydi uni? Avariya deyilmaydi u. Bolalari bormi yo'qmi? Akam uylanmagan edilar. Onalar madhiyasi ijrochisi e'loni esingizdami opajon? Albatta esimda. Ana shunaqa menga unvon berishadi bular. Sog' bo'ling-e, ana milliy brend. Har doim qachon bizga gal berib o'tganlarda onalar madhiyasi
mana ijrochisi deb bizga kelib beradilar. Tartimiz bir ekan, mening yolg'izgina akam ham opam olamdan o'tganlar. Opa administrator nomerini yozing. Mana yozib qo'yaman mana sizlar uchun. To'y qancha bilan chiqasiz Sirdaryoga? Uni faqat administrator hal qiladi. Men vaqti hech narsani hal qilmayman. Men boraman. Men pul qiziqtirmaydi. Men boraman. Tabriklayman. Xursand qilaman insonlarni. Duo olaman. Mening birinchi maqsadim shu. Balki pa yaqinda Dumbrobodga bordingiz. Siz ko'rib xursand bo'ldim. Sog' bo'linglar. Nimaga xafasiz? Yo, akam esimga tushib ketdi loz. Akam bilan mana bu xotiralarim bor. Eslab, o'z hozirgi xizmatdan chiqqanimizda bitta juda ham yaxshi inson onalariga taklif qildilar-da. Yaqinda ham taklif qiluvdilar. Yana taklif qildilar. Hamma qarindoshlarni yig'ib o'shanda ularga aytdim-da, aka degan qo'shig'ini Dubayda yashirganlar. Bizani muxlisimiz ekanlar, botga kelib onajonlarga qayta-qayta chaqiranlar bizani. O'shani hozir esimga tushib ketdi. Pul sizni qiziqtirmasa-ya, qiziqtirmaydi rostdan ham, qiziqtirmaydi. Nimaga? Bular anaqa qilayotgan bo'lsa, masalan, bizda ishlaydigan bolalar, masalan, komandamizdagi bolalar, ular bola chaqasi bor. Men boqadigan erim bor. Xudoga behisob shukr. Xo'jayinim behisob shukr. Hamma narsam taqib qo'yadilar. Komandamizdagi yigitlarni, bizda yigitlar ko'proq komandamizda, ularni ham bola chaqasi bor. Qo'yni kelasmi desam, javob bermadingiz. Nimaga tashlab o'qiyapsiz? Faqat o'zingizni tanishlaringizga o'qiyapsiz. Hech ham mana sizni ham o'qidim. O'tib ketyapti savollar, tez-tez o'tib ketyapti. Biz hech qachon kasal onalardan hech qachon pul olmaymiz. Slishkim qiynalib, sharoit og'ir insonlardan hech qachon